Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Xorazm Avtobozor kanalining obunachi, sog'misiz, sizlar bilan har doimgidek Diyorbek Xudoyorov. Yurtdoshlar, sog'misiz, sog'misiz, sizlar bilan Diyorbek Xudoyorov. Xudo xohlasa bugun 9 yanvar 2026 yil, yurtdoshlar. Sizlarga, Xudo xohlasa, o'zlarimiz haydab yurgan Honjini zo'r narxda qo'yib berjakman, yurtdoshlar. 2024 yilda salondan olganmiz bu mashinani. Bir qo'l 11 ming пробег, kapot, krel, стойка lar, бронеплёнка bo'lgan. Ushbu mashinamizni, Xudo xohlasa, zo'r цена da qo'yib beramiz. Sizlardan максимальный videomizga like bosib, kanalimizda toza bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolamiz. Bizning avtosalonimiz mavjud, yurtdoshlar. Undan tashqari boshqa turdagi mashinamiz bor salonimizda, Xudo xohlasa. Polik tashalgan. O'zini заводской кожа saloni yana ko'rib turganlaringizdek. Barcha pozitsiyasi bularda кожа salon. Bu 450 km yurib beradigan variant, yurtdoshlar. Запас ход. Eng kattasi 550 bo'ladi. Bu 450, 2024 yil 12 oyda salondan olingan, 11 400 пробег mashinada. O'sha uchun кожа lar ham матовый bo'lib turibdi. Orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'taman. Mashin quri ishdan ish haydalgan. Salon laminatsiya ham qilingan, hech yerda qirchiq yo'q mashinada. Мятина degan narsalar ham yo'q. Yana кожа larni e'tibor berishingiz mumkin. Матовый bo'lib turibdi, yurtdoshlar. Elektromobil olaman deb yurganlarga videoni yorib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, 2024 yilda ishlab chiqqan ushbu Hongqi EQ5 mashinamizni sizlarga, yurtdoshlar, lazzat haydashlaringiz uchun 215 million so'mga qo'yib beramiz. Ne deydi obunachilar? Xohlasangiz, mashinamizni avtokredit asosida olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, naqd, barter, har xil turdagi variantlarimiz bor, Xudo xohlasa. Barter ham ishlab beraveramiz, ko'na mashinalarimiz bo'lsa. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer 93 740 10 20, 94 836 79 76, yurtdoshlar. Agarda sizlarda sotiladigan mashina bo'lsa, reklama bo'yicha o'zimga murojaat etsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, zo'r цена larda прямой borib tushirib beramiz. Xohlasangiz, Urganchga kelsangiz, mashinalaringizni shu bir yerda ko'rishib berib, Xudo xohlasa, reklama qilib, tez va oson sotib beramiz, yurtdoshlar. Uy joylaringiz bo'lsa, bemalol aloqa sizda bo'ladi. Sotib beramiz, qo'ldan kelgancha yordam beramiz, Xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasiz, telefon nomer 94 836 79 76. Asa bizdan uzoqlashmanglar, sizlardan maksimal like bosib, obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolamiz, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, sizlar bilan 2 kundan keyin Xorazm mashina bozorida ko'rishamiz. Xudo xohlasa. Ushbu hafta ko'proq mashinalarni chiqaramiz Xorazm mashina bozoridan. Bizdan uzoqlashmanglar.